Hamaga assalomu alaykum, sizlar bilan har doimgidek Kamina Talat Mahmudjonov. Azizlar, bundan bir yil oldin ayrim bir davlatlarda kamalak rangli muzqaymoqlar ishlab chiqarishi taqiqlanib qo'yilgan edi. Buning sababi esa buni ko'p iste'mol qilgan yoshlar LGBTga qiziqishi oshishi ekan. Va hozir esa mana bu kabi popitlar paydo bo'ldi. Bular ham aynan kamalak rangida. Umuman olganda bugungi videomiz bu haqida emas. Bugungi videomiz aynan o'sha LGBTlarni qanaqa kompaniyalar va qanaqa brendlar qo'llab-quvvatlayotgani. Ularning orasida balki Pepsi ham bordir. Umuman olganda videoni oxirigacha ko'rib, siz bu haqida ma'lumotlarga ega bo'lib olishingiz mumkin. Demak, biz videoni boshladik. İctimoiy tarmoqlardan hammamiz foydalanamiz va aynan mana shuning uchun hozir aynan ijtimoiy tarmoqlardan boshlashga qaror qildim. Xo'sh, qaysi ijtimoiy tarmoqlar LGBTni qo'llab-quvvatlamoqda? Ha, Facebook. Facebook LGBTni ochiqdan-ochiqchasiga qo'llab-quvvatlovchi kompaniyalardan biri hisoblanadi. Bundan tashqari Facebook LGBTchilarning ko'plab tadbirlarda homiylik qilgani ham aytib o'tilmoqda. Ha, Google. Aytishingiz mumkin, nimaga yana Google? Nimaga yana Google'ga yopishib olding? Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, Google logotipidagi ranglar ham aynan LGBTni qo'llab-quvvatlash ramzi hisoblanar ekan. Bundan tashqari, Google ham Facebook kabi LGBTchilarning ko'plab tadbirlarida faol ishtirok etishgan. YouTube, sharmanda qilding-ku? Afsuski, YouTube ham LGBTni qo'llab-quvvatlovchi ijtimoiy tarmoqlardan biri hisoblanadi. Ajab emas, yaqin yillarda LGBT blogerlar uchun qanaqadir mukofotlar o'ylab topilsa. Bundan tashqari, ijtimoiy tarmoqlardagi YouTube'ning rasmiy sahifasidagi logo ham LGBTchilar bayrog'iga moslab o'zgartirilgan. Yahoo! Balki noto'g'ri aytgandirman. Bu muhim emas. Muhimi esa, u ham LGBTni qo'llab-quvvatlamoqda. Instagram tarmog'idagi avatarkasini LGBTchilar bayrog'iga moslab o'zgartirdi. Bundan tashqari yana post ham joylangan. Buni bilgan Yahoo foydalanuvchilari akkauntini udalit qilishini so'rashmoqda. Keling, o'zimizga tanish brendlarga o'tamiz. Coca-Cola. Ha, buni siz ham kutmagansiz. Afsuski, Coca-Cola ham yangi qadoqdagi kolalarni chiqarishni aytib o'tmoqda. Bundan kelib chiqadiki, Coca-Cola ham LGBTchilarni qo'llab-quvvatlamoqda. Pepsi chidi ishingiz mumkin. Afsuski, Pepsi ham ularni qo'llab-quvvatlaydi. Ford avtomobil ishlab chiqaruvchi kompaniya ham LGBTchilarni qo'llab-quvvatlash haqida ma'lumotlar bor. BMW hamda Mercedes-Benz kompaniyalariga nima deysiz? Ular hattoki Instagram ijtimoiy tarmog'idagi logotiplarini aynan ularning bayrog'iga moslab o'zgartirishgan. Ana endi maza qilishingiz aniq. Nike kompaniyasi ham qo'llab-quvvatlashiga nima deysiz? Endilikda ular o'zlari ishlab chiqarilayotgan krossovka, futbolka, umuman olganda barcha buyumlariga ushbu ranglardan foydalanishni aytib o'tmoqda. Videoni o'rtasida bo'layotganim uchun uzr. Bitta savol berib o'tmoqchiman. Tasavvur qiling, siz do'stingiz bilan 10 yildan beri yoki 20 yildan beri do'stsiz. Au oxirida esa LGBTchi bo'lib chiqsa, qanaqa holatga tushib qolardingiz? Javobingizni kommentariyaga yozib qoldiring. Walt Disney kompaniyasi ham ularni qo'llab-quvvatlaydi desam, hayron qolmaysizmi? Nima ekan bu deb qiziqyapsizmi? Bu Oreo pechenyalari. Ular bizga yangi ko'rinishdagi qadoqni taqdim etishdi va LGBTni qo'llab-quvvatlashini mana shu yerdan ham ko'rsak bo'ladi. Va endi ular shirinliklarni mana shunday qangi rang-barang kremlar bilan ishlab chiqarishni aytib o'tmoqda. Tak, bu rang-barang narsa nima ekan? Menga ham juda qiziq. Ey, axir bu Doritos chipslari. Doritos chipslari? Ha. Siz LGBTni qo'llab-quvvatlaysiz, lekin buni har bir qadoqda ko'rsatish shartmikan? Menga eng qizig'i, juda ham qizig'i, natural odamlar buni qanchalik sotib olishar ekan. Starbucks ham ularni qo'llab-quvvatlaydi desamchi. Navbat Burger King'ga. Bilasizmi, menga juda ham qiziq. Bular bunaqa ishlari bilan mijozlarni yo'qotmasmikan? Xo'p, mayli. Ular
dastavka qilib berayotgandagi qog'ozlarning qadog'ini o'zgartirishdi. Gap yo'q, bu zo'r. Lekin mana bu kabi suratlarni ular ayrim bir bekatlarda yoki kafega kiraverish joylariga o'rnatganiga nima deysiz? Bundan tashqari Apple, Deutsche Bank, Royal Bank, HBC Bank, American Express Bank, Goldman Sachs Bank, Bank of America hamda City banklarni qo'llab-quvvatlashini chetga sura turaylik. APL ham LGBTni ochiqdan-ochiqchasiga qo'llab-quvvatlashi odamni g'ashini keltiradi albatta. Ularni zamina qiluvchi taxtachasining rangiga e'tibor bering. Bundan tashqari burchak zarbasi beradigan joydagi bayroqchaning rangi va o'yin boshlashidan oldin ko'p to'k turadigan joyning rangi. Undan tashqari esa ayrim bir jamoa sardorlari qo'liga taqadigan sardorlik rezinalarining ranglariga e'tibor bering. Klublarchi: Arsenal, Tottenham, Manchester City va qolaversa juda ham ko'plab futbol klublari LGBTni qo'llab-quvvatlamoqda. Videoni esa mana bu video bilan tugatishga qaror qildim.